Muhabbat ekanda bu yoqqa. Voy, muhabbat. Siz, aka, nima qilyapsiz bu yerda? Kadr oldim. Bu qo'lini qo'yib yuboradi. Voy, qancha muhabbat ekanda bu yoqqa. Voy, muhabbat. Bo'pti, bo'ldi. Gaplashib o'tirsak bo'ldi. Siz tushib qolyapsiz. Siz Qoching. Muhabbatimizga xalaqit qilyapsiz. Anyone knows English? Siz ham tushib qolyapsiz. Inglizcha bilasizmi? Lekin bolaga qarab o'tiraman, kulyapman bo'lmasa. Qara, man qarashingiz kerak-da, bir-birlaringizga bir suhbatlashinglar ozroq, ozroq nimadir deb. To keep something here that will fall. Yes. Ha. Shunaqa yiqil, bunday ushlaydimi deb. Siz ushlaysiz. Ha. Yeah. Nima tushib ketadi u yoqqa.